Bugungi navbatdagi darsimiz bilan kanalda yangi rubrikani boshlaymiz, ya'ni ingliz tili mashhurlar bilan. Bu turdagi darslarda biz nima qilamiz? Mashhur bir ingliz tili shaxsining nutqini olamiz va ingliz tilini shu orqali o'rganamiz. Bu turdagi darslarimiz birinchisi uchun Rocky kinosidagi mashhur aktyor Rocky Balboa, ya'ni Silvestr Stallonening o'g'lining shikoyatiga javoban gapirgan motivatsiyaga boy nutqini tanladim. Sahna haqida qisqacha qilib aytsam, Rocky Balboa, ya'ni Silvestr Stallonening kinodagi ismini nazarda tutyapman, shunchalik mashhur bo'lib ketganki, bu holat bolasining hayotiga allaqachon ta'sir qila boshlagan. Ya'ni insonlarning ota-bolani taqqoslashlari, qiyoslashlari yoki otasining ismi deb bolasiga yaxshi muomalada bo'lishlari bolasiga umuman yoqmay qolgan va shu sababli bolasi otasining oldiga kafega uning bir necha kundan keyin bo'ladigan shov-shuvli jangidan oldin yoki shikoyat qilgani kelgan payt his qilamiz. Agar tayyor bo'lsangiz, we're gonna start now. So you nervous about the fight? They're scared to death. You don't look scared. Well, you ain't supposed to. Then you don't have to do it. Yeah, well, I think I do. So, you nervous about the fight? Shunday qilib, sen nervous about haqida xavotirlangan, about the fight. Ya'ni kutilayotgan janging haqida xavotirdamisan, asabiylashganmisan? I'm scared to death. Bu yerda subtitrda ozgina xato ketgan. Bu aytmoqchiki, men juda ham qo'rqqanman. Scared to death. O'lguday qo'rqqanman. O'lguday qo'rqqanman. Juda ham qo'rquvdaman. Scared to death. Hop. Juda qattiq qo'rqib ketgan, o'lim darajasida qo'rqib ketgandek his qilmoq. I was scared to death when I heard someone knocking at the window at midnight. Qoq yarim tunda oynaga taqillatgan ovozini eshitganim payti, kimnidir taqillatgan ovozini eshitganim payti o'lguday qo'rqib ketdim yoki o'lguday qo'rqqan edim. Yoki u scared to death of snakes. U ilonlardan o'lguday qo'rqadi. You don't look scared. Tashqaridan yoki ko'rinishingdan qo'rqqandek ko'rinmayapsan yoki qo'rqqandek ko'rinmayapsan. Well, shunday, I ain't supposed to. Men qo'rqmasligim kerak yoki qo'rqmasligim kerak. Ain't iborasi bu is to be dagi, ya'ni is, am, are ni o'rnini bosadigan nutqda ishlatiladigan grammatika bu. Ya'ni yoki ibora desak ham bo'ladi. Ya'ni I am not supposed to deyish kerak edi agar grammatik to'g'ri gapirmoqchi bo'lganda. Lekin so'zlashuv ingliz tilida foydalanayotgani uchun I ain't supposed to dedi. Ya'ni men shunday, men qo'rqmasligim kerak. Supposed to. Then you don't Then unday bo'lsa, you don't have to do it. Sen buni qilishga majbur emassan. Qilmasliging kerak yoki qilishga hojat yo'q. have to do it. Yeah, well, I think I Yeah, well, I think I do. Ha, xuddi shunday. Men o'ylaymanki, men buni qilishim kerak. Living with you, it hasn't been easy. People see me, but they think of you. Now with all this going on, this is gonna be worse than ever. With you, Bilasanmi, living with you, sen bilan yashash, it hasn't been easy. Shu paytgacha sen bilan yashash oson bo'lmagan yoki oson emas, oson bo'lmadi. It hasn't been easy. People see me, People see me, but they think of you. Odamlar meni ko'rishadi, lekin sen haqida o'ylashadi. Yoki odamlar meni ko'rishadi, seni xayoliga keltirishadi. Think of, o'ylamoq, xayoliga keltirmoq. What do you think of? Yoki biron bir narsa haqida qanday o'ylaysan? Hop, I often think of my childhood friends. Men yoshligimdagi yoki bolaligimdagi do'stlarim haqida ko'p o'ylayman, xayolimga keltiraman, eslayman. I can think of his name. Men uning ismini xayolimga keltira olmayapman. Xayolimga kelmayapti, eslay olmayapman. Demak, hop, think of fikrning xayolga kelishi ekan. Hop, agar insonlar meni ko'rishadi, lekin seni xayolga keltirishadi, sen haqida o'ylashadi, sen haqingda o'ylashadi. me, but they think of you. Now with all Now, with all this going on, this is going to be worse than ever. Va with all this going on, endi yoki hozirda, with all this going on, mana bu barchasi bo'layotgan payti yoki bo'lishi bilan, with all, ya'ni hamma narsani nazarda, u kutilayotgan otasini jangiga bir necha kun qolgan va barcha narsalarni, barcha insonlarni e'tibori otasida. O'sha narsani, ya'ni. Umumiy qilib mana shu narsalar bo'layotgan bo'lishi bilan, this is going to be worse than ever. Holat yanada yomonlashadi. Ikkinchi verguldan keyingi this nazarida holatini, hayotidagi holatini nazarda tutyapti. Ya'ni seni janging bo'ladi yoki bularning barchasi bo'lishi bilan holat avvalgidanda yomonroq bo'ladi. This going on, this is gonna be worse than ever. It don't have to be. No, sure it does. Why? You got a lot going on, kid. What, my last name? That's the reason I got a decent job. That's the reason why people deal with me in the first place. Now with all this going on, this is gonna be worse than ever. It don't have You don't have to be. Bunday bo'lishi kerak emas. to be. No, sure it does. No, sure it does. Yo'q, bu shunday bo'lishi kerak. Bu aniq. Why? You got a lot going on. You got a lot going on, kid. Bolakay, seni hayotingda ko'p narsalar bo'lyapti. Ya'ni hayotingda ko'p narsa yaxshi ketmoqda degan narsa aytmoqchi. You got a lot going on. On, kid. What, my last Well, my last name? Xo'sh, mani familiyammi? name? That's That's the reason I got a decent job. Aynan shu sabab menda yaxshi kasb bor, yaxshi ishim bor. Xo'p, ya'ni ismim, familiyam tufayli yaxshi ishga, yaxshi kasbga the egaman. reason I got a decent job. That's the reason That's the reason why people deal with me in the first place. Familiyam tufayli men bilan odamlar birinchi o'rinda familiyam tufayli men bilan muomala qilishadi insonlar yoki men bilan aloqa qilishadi. why people deal with me in the first place. Now I start to get a little ahead. I start to get a little something for myself, and this happens. Now I'm asking you as a favor not to go through with this, okay? This is only gonna end up bad for you, and it's gonna end up bad for me. Now I'm asking you as a favor. That's the reason why people deal with me in the first place. Now I start Now I start to get a little ahead, va endigina I start to get a little ahead, oldinga siljiganimda, ya'ni yoki oldinga harakat qilgan paytimda to get a little ahead. I start I start to get a little something for myself. O'zim uchun biron bir narsaga, qandaydir kichkina narsaga erishgan paytim to get a little something for myself, and this and this happens, va endi bu narsa sodir bo'lib turibdi. happens. Now I'm asking Now I'm asking you as a favor. Endi men I'm asking you as a favor. Favor degani iltifot, yordam, yaxshilik. Sendan yaxshilik qilishingni so'rayman yoki sendan iltifot so'rayman, yordam so'rayman. you as a favor not to go Not to go through with this. Okay? Men sendan iltimos qilib so'rayman not to go through with this. Go through with degani rejalashtirilgan yoki maqsad qilingan narsani oxirigacha yetkazish. Mana shu iborani to'liq ko'rib chiqamiz. Rejalashtirilgan ishni oxirigacha bajarib qo'ymoq. Xo'p, she was nervous, but she went through with the presentation. U xavotirlangan edi yoki xavotirda edi, lekin prezentatsiyani oxirigacha yetkazdi, oxirigacha bajardi. Yoki they decided not to go through with the wedding. Ular to'yni oxirigacha yetkazmaslikka qaror qilishdi. Demak, go through with this, with degani biron bir narsani oxirigacha yetkazish. To'liq gapini tarjima qilsak, men sendan iltimos qilaman, buni qilma yoki buni oxirigacha qilma. through with this, okay? This is only gonna end up bad. Okay, this is only gonna This is only going to end up bad for me and up bad for me. Xo'p, aytmoqchiki, bu shunchaki, bu faqatgina sen uchun va men uchun yomon oqibat bilan tugaydi. End up bad degani yomon oqibat bilan tugamoq. end up bad for you, and it's gonna end up bad for me. You think I'm hurting you? Yeah. You think I'm hurting you? Yeah, in a way you are. It's the last thing I ever wanted to do. I know that's not what you want to do, but that's just the way that it is. Don't you care what people think? Doesn't it bother you that people are making you out to be a joke and that I'm gonna be included in that? Okay, this is only gonna end up bad for you, and it's gonna end up bad for me. You think I'm hurting you? Yeah, in a way you You think I'm You think I'm hurting you? Sen o'ylaysanki, sening fikringcha men senga qandaydir zarar yetkazyapman yoki ko'nglingni og'rityapman. Hurt degani ko'nglini og'ritmoq, ranjitmoq, xafa qilmoq, ko'p ma'nolari bor, ya'ni yoki zarar yetkazmoq. Xo'p, bu kontekstda men senga qandaydir zarar yetkazyapman deb o'ylayapsanmi? Fikringcha? hurting you? Yeah, in a way you Yeah, in a way you are. Ha, qaysidir ma'noda yoki bir tomondan ha. In a way you are ham nutqda ishlatiladigan yaxshi ibora. In a way you are. Ma'lum ma'noda ha degan ma'noni anglatadi. O'zim ham bu iborani birinchi marta ko'rib turibman. Darslarni olishdan ham maqsad shu. O'rganib, o'zim o'rganib, sizlarga ham o'rgatish va birga rivojlanish. Demak, in a way you are. Bir tomondan qaraganda shunday, qaysidir jihatdan to'g'ri yoki ma'lum ma'noda ha. So, you're saying this is my fault? Shunday qilib aytyapsanki, bunga men aybdorman. In a way you are. Demak, buning aybi mendami yoki bunga men aybdormanmi? Ma'lum ma'noda ha. Demak, yeah, in a way you are. Ha, qaysidir ma'noda sen menga zarar yetkazyapsan. You are. It's the last That's the last thing I ever wanted to do. Bu men qilmoqchi bo'lgan ishlarning orasida eng oxirgisi bo'lardi. Yoki aytmoqchiki, men bu narsani hech qachon qilmagan bo'lardim. Yoki aytmoqchiki, men bu narsani hech qachon qilmagan bo'lardim. Last thing I ever wanted to do. I know that's I know that's not what you want to do. Men bilaman, bu narsani qilmoqchi emassan. Not what you want to do, but that's just the way that it is. Don't you care what Do. I know that's not what you want to do, but that But that's just the way that it is. Lekin sen bu narsani qilmoqchi emassan, lekin holat shunaqa. O'zgartira olmaysan yoki that's just the way it is degani, holat shunday, bo'lgan holat shunday. That's just the way that it is. Don't you care Don't you care what people think? Xo'p, odamlar o'ylash, odamlar fikri haqida yoki odamlar qanday o'ylaydi? Seni qayg'uga solmaydimi yoki seni o'ylantirmaydimi? What people think? Doesn't it Doesn't it bother you that people are making you out to be a joke? Seni bu g'ashingga keltirmaydimi? Odamlar seni making you out to be a joke degani ahmoqdek yoki loyiqsiz odamdek qilib ko'rsatishmoqda va bu narsa seni g'ashingga keltirmaydimi demoqchi. Make out to be a joke. Kimnidir ahmoqdek, kulgili odamdek qilib ko'rsatmoq. Xo'p, don't make me out to be a joke. Meni ahmoqdek qilib ko'rsatma. They made him out to be a joke in the interview. Xo'p, ularni intervyuda uni kulguga qoldiradigan yoki uni ahmoq odam qilib ko'rsatishdi. Xo'p, demak, odamlar seni ahmoqdek qilib ko'rsatishlari g'ashingga tegmaydimi? Bother you that people are making you out to be a joke and that I'm gonna be And that I'm going to be including that. Va senga boshqa g'ashingga tegadigan narsa meni ham bu narsaga qo'shib qo'yishlari seni g'ashingga tegmaydimi? To be included degani qo'shilmoq, a'zo bo'lmoq, aloqadorligi bo'lmoq. Xo'p, bu kontekstda tabiiy ravishda demak, odamlar seni ahmoqdek qilib ko'rsatishlariga meni qo'shilib qolishim seni qayg'uga yoki g'ashingga tegmaydimi? Included in that? Do you think that's right? Do you? You ain't gonna believe this. Do you think that's Do you think that's right? O'ylashingcha, fikringcha bu to'g'ri ishmi? Right? Do you? Shunday emasmi? You ain't gonna believe this. You ain't going to believe this. Sen bunga ishonmaysan. But you, lekin sen Well, you used to fit right here. You ain't gonna believe this. Well, you used to fit right here. I'd hold you up and say to your mother, "This kid's gonna be the best kid in the world. This kid's gonna be somebody better than anybody ever knew." And you grew up good and wonderful. It was great just watching you every day. Was like a privilege. But you used to fit right You used to fit right here. Sen mana bu yerga sig'ar eding. Here. I would hold you up. Men seni ko'tarar edim. Oyingga bu bola dunyodagi eng yaxshi farzand bo'ladi. I'd hold you up and say to your mother, Oyingga gapirish uchun men seni shunday ko'tarar edim. I would hold you up. This kid is going to be the best kid in This the kid's world. gonna be the best kid in the world. Bu bola dunyoda eng yaxshi farzand bo'ladi deb oyingga aytar edim. This kid's gonna be somebody better than anybody ever knew. Bu bola har kim. Bilgan yoki insonlar bilgan har qanday odamdan yaxshi bo'ladi deb aytar edim. And you grew up And you grew up good and wonderful. Va sen juda ham ajoyib va yaxshi farzand bo'lib ulg'ayding. Good and wonderful. It was great to It was great just watching you. Seni kuzatish shunchaki juda ham yaxshi edi, juda ham yoqimli edi. Watch you every day was like a Every day was like a privilege. Har bir kun xuddi imtiyozdek edi yoki har bir kun xuddi imtiyoz edi, imtiyozdek edi. Privilege. Hamma uchun emas, faqat ayrimlarga beriladigan foyda yoki imkoniyat, imtiyoz. He grew up with many social privileges. U juda ko'plab ijtimoiy imtiyozlar bilan ulg'aydi. It was a privilege to study at the university. Xo'p, bu universitetda o'qish ko'plarga berilmaydigan imkoniyatdek bo'ldi, imkoniyat edi. Privilege. Then the time come for you to be your own man and take on the world, and you did. But somewhere along the line, you changed. You stopped being you. But somewhere, then the time come Then time come for you to be your own man. Va vaqt keldi sen uchun to be your own man. To be your own man degani o'zing uchun mustaqil shaxs bo'ladigan vaqt keldi. Kelgan payti be one's own man. Xo'p, mustaqil fikrlaydigan, boshqalarga qaram bo'lmagan inson bo'lmoq. Demak, o'zbek tilida qisqa qilib aytganimizda, mustaqil inson bo'lishing kerak bo'lgan vaqt kelganda deb tarjima qilsa bo'ladi u gapni. Xo'p, he felt he left the family business to be his own man. U oilaviy biznesini tark etdi mustaqil shaxs bo'lish uchun. Mustaqil shaxs bo'lib yetishib chiqish uchun. Xo'p, for you to be your own man and take on the world. Take on the world degani katta maqsadlar yoki hayotga qadam qo'yish yoki katta maqsadlar sari harakat qilish degan ma'noni beradi. Dunyoga qarshi chiqmoq, juda ishonchli va kuchli bo'lib katta maqsadlar sari harakat qilmoq. After graduating, she felt ready to take on the world. Bitirgandan so'ng, bitiruvdan so'ng u o'zini barcha narsaga qodir, take on the world. Katta maqsadlar sari harakat qilish uchun o'zini tayordek his qildi. Xo'p, demak, gapni to'liq tarjima qilamiz. Va sen ajoyib va yaxshi bola bo'lib katta bo'lding va o'zing uchun mustaqil shaxs bo'lib katta maqsadlar sari harakat qiladigan vaqting kelganda and take on the world, and you did. And you did. Sen bu ishlarni qilding, ya'ni o'zing uchun mustaqil shaxs bo'lding va katta maqsadlar sari harakat qilding. But somewhere But somewhere along the line, lekin somewhere along the line, along the line degani so'zma-so'z tarjima qilganda chiziq bo'ylab yo'q yoki bizni holatimizda bu kontekstda yo'lning qaysidir qismida yoki yo'lda you changed, sen o'zgarib qolding. Along the line, you changed. You stopped You stopped being you. Sen o'zligingni yo'qotding yoki sen bo'lishni to'xtatib qo'yding. Being you. You let people You stop being you. You let people stick a finger in your face and tell you you're no good. And when things got hard, you started looking for something to blame, like a big shadow. You stop being you. You let people You let people stick a finger in your face. Sen odamlarni o'zingga barmoq qaratib, sen yaxshi emassan deyishga qo'yib berding. Stick a finger in your face and tell you you're no good. And when things got hard, va things narsalar yoki holatlar, got hard, getni o'tgan zamon shakli got hard, hayot qiyinlashganda you start looking for something to blame. And when things got hard, you started looking for something to blame. Sen ayblash uchun. Kimlarnidir yoki nimalarnidir qidirishni boshlading. Like a big shadow. Xuddi katta soyanidek, katta soyadek. Ya'ni otasini soyasini, ya'ni o'zini xuddi otasini soyasida qolib ketgandek his qildi va otasini aybladi. Otasi shuni aytmoqchiki, katta soyani ga o'xshagan narsalarni ayblash uchun qidirding. Like a big shadow. Let me tell you something you already know. The world ain't all sunshine and rainbows. It's a very mean and nasty place, and I don't care how tough you are, it will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it. You, me, or nobody is gonna hit as hard as life. Sen allaqachon biladigan narsangni bir narsani aytay. Sen allaqachon biladigan narsangni biladigan bir narsani aytay. Let me tell you something you already know. The world The world is not all sunshine and rainbows. Hayot har doim ham yorug', sunshine, quyosh, shine, quyosh yorug'i va kamalak emas. So'zma-so'z tarjima qilganda shu ma'noni beradi, lekin aytmoqchiki, hayot har doim ham oson emas degan ma'noda aytmoqchi. It's a very mean and nasty place. Bu juda ham, hayot juda ham mean, ziqna, qiyin yoki nasty, shafqatsiz, yoqimsiz deganini aytadi. Hayot juda ham yoqimsiz, shafqatsiz joy. Very mean and nasty place, and I don't care And I don't care how tough you are. Va sen qanchalik chidamli ekaning bilan ishim yo'q. Qanchalik yoki chidamli ekanini bilmayman. It will beat you to your knees. Seni tizzagacha, ya'ni tizzaga tushib qolguninggacha kaltaklaydigan, kaltaklaydi yoki tizzaga o'tirib qolguninggacha zarba beradi. knees and keep you there permanently And keep you there permanently if you let it. Va seni o'shanday holatda doimiy, permanently, doimiy yoki har doim ushlab turadi agar qo'yib bersang, if you let it. if you let it. You, me, or nobody is gonna hit as hard as life. You, me or nobody is going to hit as hard as life. Men, sen yoki hech kim hayot qattiq zarba bergani kabi zarba bermaydi. Ya'ni hayotchalik hech kim zarba bera olmaydi. But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. That's how winning is done. Get hit and hard as life. But it ain't about how hard But it ain't about how hard you hit. Lekin bu, ya'ni hayot, how hard you hit. Sen qanchalik qattiq urganing yoki qanchalik qattiq zarba berishing haqida emas. Ya'ni hayotda muhimi sen qanchalik zarba berishing emas, qanchalik qattiq zarba bera olishing emas. hard you hit. It's about how hard you can get It's about how hard you can get hit. Hayot sen qanchalik qattiq zarba bera olishing haqida emas. Qancha muhimi hayotda sen qanchalik qattiq zarba bera olishing emas, qanchalik qattiq zarbaga qanchalik chiday olishing yoki chidab, qanchalik qattiq zarbaga chidab, qanchalik chiday olishing, hit and chiday keep olib moving forward. and keep moving forward. Davom eta olishing muhim. How much you How much can you can take, take and qanchalik qabul qila olishing va davom eta olishing muhim. Xo'p, gapni to'liq tarjima qilsak, hayotda muhimi sen qanchalik qattiq zarba bera olishing emas, qanchalik qattiq zarbani qanchalik qabul qila olishing yoki chiday olishing va chiday olib, chidab davom eta olishing eng muhimi. keep moving forward. That's how winning is done. That's how winning is done. G'alabaga shunday erishiladi. Now, if you know what you're worth, now go out and get what you're worth. But you got to be willing to take the hits and not pointing fingers saying you ain't where you want to be because of him or her or anybody. Cowards do that, and that ain't you. You're better than that. Now, if you know Now, if you know what you are worth, endi sen nimaga o'zingni loyiq deb bilsang, Worth, loyiq yoki sazovor. Know what you're worth? Now go out and get what you Go out and get what you are worth. Bor va o'zing loyiq deb bilgan narsaga erish yoki loyiq deb bilgan narsangni ol. You're worth. But you gotta be willing But you gotta be willing to take the hits. Lekin sen zarbalarni qabul qilishga tayyor bo'lishing kerak yoki be willing, xohlayotgan bo'lishing kerak. To take the hits and not pointing Not pointing fingers saying you, not pointing fingers, qo'lingni yoki barmoqlaringni ko'rsatib, point qaratib, saying aytib, fingers saying you ain't where you want to men ain't where you want to be because of him or her. Barmoqlaringni men xohlagan hayot holatimda emasman, u yoki bu sababli deb bahonalar qilib, ya'ni u yoki bu shaxs men qayerda, men xohlagan hayot holatimda emasman, u yoki bu sababli deb bahona qilishdan oldin yoki barmoqlaringni ko'rsatib bahona qilishdan ko'ra bor va o'zing loyiq deb bilgan narsangni ol. You're worth. But you gotta be willing to take the hit. Lekin o'zing sazovor deb bilgan narsangni erishishda zarbalarni qabul qilishga ham tayyor bo'lishing kerak yoki xohlayotgan bo'lishing kerak. Hits and not pointing fingers where you want to be because of him or her or anybody. Cowards do that. Cowards do that. Qo'rqoqlar bu ishni qiladi. Sen qo'rqoq emassan. And that ain't you. You're better than that. Sen bundan yaxshiroqsan. I'm always gonna love you no matter what. No matter what happens. You're my son, you're my blood. You're the best thing in my life. I'm always I'm always going to love you no matter what. Nima bo'lganda ham men seni har doim yaxshi ko'raman. Gonna love you no matter what. No matter what happens. No matter what happens, nima bo'lsa ham, nima bo'lganda ham sen meni farzandimsan, sen meni o'g'limsan, sen meni qonimsan. You're my son, you're my blood. You're the best You are the best thing in my life. Sen hayotimdagi eng yaxshi narsasan. Thing in my life. But until you start believing in yourself, you ain't gonna have a life. You're the best thing You're the best thing in my life. But until you start believing in yourself, you are not gonna have a life. Lekin sen o'zingga ishonmaguningcha, ishonishni boshlamaguningcha, you're not gonna have a life. Hayotda yashay olmaysan yoki yaxshi hayot kechira olmaysan. But until you start believing in yourself, you ain't gonna have a life. Don't forget to visit your mother. Don't forget. Don't forget to visit your mom. Oyingni oldiga borishni unutma. Forget to visit your mother. Endi ekranga yaqinroq keling va yaxshiroq eshitishga harakat qiling. Chunki sahnani to'liq eshitamiz. So you nervous about the fight? They're scared to death. You don't look scared. Well, you ain't supposed to. Then you don't have to do it. Yeah, well, I think I do. Living with you, it hasn't been easy. People see me, but they think of you. Now with all this going on, this is gonna be worse than ever. It don't have to be. No, sure it does. Why? You got a lot going on, kid. Well, my last name? That's the reason I got a decent job. That's the reason why people deal with me in the first place. Now I start to get a little ahead. I start to get a little something for myself, and this happens. Now I'm asking you as a favor. not to go through with this, okay? This is only gonna end up bad for you, and it's gonna end up bad for me. You think I'm hurting you? Yeah, in a way you are. That's the last thing I ever wanted to do. I know that's not what you want to do, but that's just the way that it is. Don't you care what people think? Doesn't it bother you that people are making you out to be a joke and that I'm gonna be included in that? Do you think that's right? Do you? You ain't gonna believe this. But you used to fit right here. I'd hold you up to say to your mother, this kid's gonna be the best kid in the world. This kid's gonna be somebody better than anybody ever knew. And you grew up good and wonderful. It was great just watching you every day was like a privilege. Then the time come for you to be your own man and take on the world, and you did. But somewhere along the line, you changed. You stopped being you. You let people stick a finger in your face and tell you you're no good. And when things got hard, you started looking for something to blame, like a big shadow. Let me tell you something you already know. The world ain't all sunshine and rainbows. It's a very mean and nasty place, and I don't care how tough you are, it will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it. You, me, or nobody is gonna hit as hard as life. But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. That's how winning is done. Now, if you know what you're worth, now go out and get what you're worth. But you gotta be willing to take the hits and not pointing fingers saying you ain't where you wanna be because of him or her or anybody. Cowards do that, and that ain't you. You're better than that. I'm always gonna love you no matter what. No matter what happens. You're my son, you're my blood. You're the best thing in my life. But until you start believing in yourself, you ain't gonna have a life. Don't forget to visit your mother. So, how was it like? Sahnani qayta eshitganingizda necha foizini tushuna oldingiz? Sizga aynan qaysi so'z yoqdi? O'sha so'z ishtirokida misol tuzishga harakat qiling va kommentariyada yozib qoldiring. Biz siz bilan suhbatni o'sha yerda davom ettiramiz. And as usual, I will leave you here. I will see you in the next lessons.